Mana Hazrat Umarga qo'y so'raganlarga kanaliga Xudo xohlasa ikki dona yana bitta bo'g'oz, bitta qisirimiz keldi. Mana katta qo'yimiz bo'g'oz. Kichkina arashanimiz qisir. Ikkalalari ham qo'zi. Quloqlari ham uzun. Shu arashan so'raganlarga. Umarxon, narxlari qanchadan? Narxlari 5 million kami bor. Ye, arzon u. Umarxon, qo'zi hali bular. Ha, bular hali qo'zi, mana kattasi bo'g'oz, kichkinasi qisir. Ana kattasi bo'g'oz, kichkinasi qisir ekan akalar. Qo'chqor bo'lsa bu ham qochar. Qo'y qilib oluvchilarga tavsiya akalar, mana ikkalasi ham. Chiroyli narsalar ekan. Mana bitta like, bitta obuna bo'lib qolsalar, qo'ylar o'shanga arzonlashib boraveradi bizda obuna bo'lib yurganlarda. Qaranglar qo'ydi, bir o'z zot chiqaraman degan akaxonlarga bu. Mana qarang qo'y. Hali qo'zi. Bittasi bo'g'oz, bittasi qo'chqorga tayyor. Mana akalar qo'yimiz.